Bugün barcha sohalarda yangilanishlar va o'zgarishlar jarayoni kechayotgan bir vaqtda Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida ham fuqarolarga barcha sharoitlar yaratilgan. Xo'sh, bugungi kunda fuqarolarimiz ushbu qulayliklardan mamnunmi? Demak, ularning munosabatlariga e'tibor qaratamiz. Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limlarida fuqarolar uchun qulayliklar yaratish, ularga sifatli xizmat ko'rsatish, muloqot davomida shaffoflikni ta'minlash maqsadida tizimga qator yangiliklar joriy etildi. Endilikda avtomashinalarga davlat raqam belgisini ro'yxatdan o'tkazish uchun kelgan haydovchilar xizmat ko'rsatish jarayonini to'g'ridan-to'g'ri kuzatib turish imkoniyatiga ega bo'ldilar. E'tibor bergan bo'lsangiz, avval xodimlar bilan fuqarolar o'rtasidagi muloqotda to'siqlar mavjud edi. Ushbu holat muloqot jarayonida o'zaro fikrlarni tushuntirishda noqulayliklarni ham keltirib chiqarardi. Bugun esa jarayonni fuqarolar bemalol ochiq kuzatish imkoniyatiga ega. Yaratilgan sharoitlar xodimlarning xushmuomalalik bilan xizmat olib borishlari inson qadri uchun tamoyili asosidagi jarayonlarni tashkil etilayotganligida yaqqol namoyon bo'lmoqda. Bir so'z bilan aytganda, davlat idoralari xalq uchun xizmat qilayotganligini bo'limdagi ishlarni kuzatish asnosida ilg'ab olishingiz qiyin kechmaydi. Bugungi kunda ro'yxatga olish binosi to'g'risini aytaman, juda ham meni qoniqtirdi. Bundan 3-4 yil oldin haydovchilik guvohnomasini olish uchun binoga kelganimda juda ham tirbandliklar, sharoitlar yo'qligi meni to'g'risi xafa qilgan ozgina. Hozir bugungi kunga kelib binoga kirganimda to'g'risi juda ham bir xursand bo'ldim. Ayniqsa fuqarolar uchun qilib berilgan sharoitlar meni juda ham qoniqtirdi. Juda ham xursandman. Xodimlarning xushmuomalaligi. Yana bir narsa aytish kerakki, oldinlari xodimlar bilan gaplashish uchun to'siqlar, juda ham ko'p cheklovlar bo'lardi. Ayniqsa navbat kutishlar. Bugungi kunga kelib hamma fuqaroning oldiga yuzma-yuz, hech qanaqa to'siqlar yo'q. Ayniqsa muomala madaniyatidan juda ham xursandman. Qisqa vaqt ichida hamma hujjatlarim tayyor bo'ladi. Haydovchilik guvohnomam ham davlat raqamidan tayyor bo'ladi. Va yo'limda davom etaman. Juda ham xursandman. E'tiborga molik yana bir jihat, bo'limlarda nogironligi bo'lgan fuqarolarga alohida e'tibor qaratilgan. Yurish imkoniyati cheklangan fuqarolar uchun nogironlik aravachalari asosida ko'mak berilib, maxsus yo'laklar tashkil etilgan. Eshitish imkoniyati cheklangan zamondoshlarimiz uchun surdo tarjimonlari asosida xizmat ko'rsatilib, bo'lim faoliyatini aks ettiruvchi jarayonlar monitordagi video lavhalarda yaqqol o'z aksini bermoqda. Ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limlariga murojaat etuvchilar uchun sifatli hamda tezkor xizmat ko'rsatish bo'yicha chora-tadbirlar ishlab chiqilgan. Yaratilgan qulaylikdan siz ham o'z vaqtida foydalanib, eski namunadagi haydovchilik guvohnomangizni yangisiga almashtirib olishni unutmang. Guvohi bo'lganingizdek, bugungi kunda bo'limda fuqarolar uchun barcha shart-sharoitlar va qulayliklar yaratilgan. Eng muhimi, xodimlar hamda fuqarolar o'rtasidagi ma'lum bir ma'nodagi cheklovlarni olib tashlashligi esa ishlarni shaffof tarzda bitishiga sabab bo'lmoqda. Demak, aynan ushbu bo'linmalardagi jarayonlar viloyatimizdagi barcha imtihon olish bo'linmalarida ham shu tarzda tashkil etilgan bo'lib, shu kabi qulayliklarni Sirdaryo viloyatidagi ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'linmalarida ham ko'rishingiz mumkin.